Assalomu alaykum. Savol quyidagicha. Hamma narsa o'z o'rnida, lekin ko'ngil g'ash bo'lishi sababini tushuntirib bersangiz, iltimos. Oldindan rahmat. Passiv agressiya g'ashlik deyiladi. Nimadan g'ash bo'layotganligingizni bilmaysiz, lekin ko'ngliz g'ash bo'lib turibdi-da. Shu bir yomon narsa bo'ladimi? Shu ichingizda bitta qorong'i narsa bo'lib turibdi-da. Ichingiz qop-qorada. Oyoq tortmaydi-da. Mana shu passiv agressiya deyiladi. Voqea hodisaga qandaydir bir yenga olmayman, yengildim, bo'ladigan narsa bu bo'ldi, orqa qaytish yo'q, endi shuni yutqizdim degan narsani paydo bo'lganda, mana shunaqa xulosa paydo bo'lganda, shu narsani ichga yutish g'ashlik, g'ashsiz nima qilishni bilmaysiz. Dodlab dodlolmaysiz, ichga yutadi, shunda g'ash bo'ladi. Kayfiyat yo'q, qayg'ish. Passiv agressiya deyiladi psixologlar tilida. Nima qilish kerak? Ana shu nimadan g'ashlikni psixolog topib beradi yoki o'zingiz ham topib olasiz. Shunga boshqacha munosabat berasiz, o'sha g'ashligingiz tarqab ketadi. G'ashligingizni nima deydi, o'zingiz ham tahlil qilishingiz mumkin. Nima voqealar bo'ldi hayotingizda, qachonlar bo'lgan, kimgadir munosabatingizda qanaqadir noo'rin, yoqimsiz, qo'rqinchli vaziyat bo'ldimi? Shular hammasini eslang, sekin tushunishni boshlaysiz. Ammo bu holatdan chiqib ketishingiz kerak. Passiv agressiya nevrozni, depressiyani bir alomatidir. Chiqib ketishingiz kerak, chiqib ketasiz, nasib chiqib ketasiz.